Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qadrli do'stlar, hurmatli Vodiy Muslim Tour muxlislari. Barchangizga Makka mukarramadan Vodiy Muslim Tour ma'muriyati nomidan, Vodiy Muslim Tour firmamiz bilan kelgan hojilar nomidan barchangizga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taolo bu tongni barchangizga barakotli aylasin. Alloh taolo shu kuningizga baraka bersin. Qaysiki yaxshi niyat qilgan bo'lsangiz, Alloh taolo shu bugun shu yaxshi niyatlaringizga erishishingizni Alloh taolo nasib aylasin va barchangizga do'stlar shu muqaddas joylarga, shu masjidlarga kelib ibodatlar qilib, tavoflar qilib, Allohga tavbalar qilib, zikrlar qilishingizni Alloh taolo barchangizga nasib aylasin. Azizlar, Vodiy Muslim Tour bilan bo'ling inshaalloh. Yangi xabarlar, hojilarimiz ziyoratlaridan yangi video dasturlar tashabturamiz. Siz azizlar biz bilan bo'layotgan voqealarni ko'rib turganingiz uchun barchangizdan minnatdormiz. Barchangizni Alloh taolo o'z panohida asrasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.